baxtsiz qurbonlarni jazolash uchun qo'llaniladigan qiynoq usullarining dahshatli tanlovini ko'rgan. Ba'zi bir qiynoq usullari hech qachon omon qolishga mo'ljallanmagan bo'lib, ular jazo oluvchilarga so'nggi kunlarda yoki oxirgi soatlarda yengib bo'lmaydigan, chidab bo'lmas darajadagi azoblash usullaridan foydalanishgan. Bugungi video rolikimizda biz sizlarga tarixdagi 10 ta eng shafqatsiz qiynoq usullari va ularni amalga oshirgan yovuz shaxslar haqida ma'lumot beramiz. Demak, unda biz boshladik. Osish va qismlarga bo'lib yuborish. 1241-yilda Genrix 2 davrida birinchi marta qayd etilgan bo'lib, bu haddan tashqari qiynoq va qatl qilish usullari barcha og'ir jinoyatchilar, xususan davlatga qarshi xiyonat qilganlar uchun qo'llangan. Dastlab jabrlanuvchi xalq aravachasiga osilgan, ammo u butunlay bo'g'ilib qolishidan oldin arqonlar kesib yuborilgan. Keyin esa jallod jabrlanuvchining jinsiy a'zosini kesib oladi va ichaklarini sug'urib, jabrlanuvchining hali tirik ekanligiga amin bo'lib, jabrlanuvchining ko'z oldida uning jinsiy a'zosi va ichaklarini olovga tashlaydi. Keyin esa jabrlanuvchining yuragi sug'urib olinib, boshi tanasidan judo etiladi va tananing qolgan qismi dahshatli ogohlantirish sifatida qirollikning turli qismlariga yuborish uchun 4 qismga bo'lingan. Boshni esa London ko'prigi kabi taniqli jamoat joyida ustunga mixlash va boshqa joylarda namoyish qilish uchun yuborilgan. Azoblash niqobi. Qiynoq nafaqat jiddiy jinoyatchilar uchun bo'lgan. Agar siz o'rta asrda yashagan ayol kishi bo'lsangiz, siz g'iybat qilganingiz yoki behuda gap tarqatganingiz uchun jazolanishingiz muqarrar bo'lgan. Azoblash niqobi deb nomlangan niqob jabrlanuvchining yuziga o'rnatiladi. Gapirishni va hatto qattiq og'riq keltirmasdan ovqatlanishni imkonsiz qiladi. Niqob jabrlanuvchining og'ziga sig'adigan tikanakli temirni o'z ichiga olgan bo'lib, agarda jabrlanuvchi gapirmoqchi bo'lsa, uning og'iz va tillari teshilib ketadi. Ikkala qo'lli arra. Ko'p yillar davomida insonning oyoq qo'llarini qismlarga ajratish, turli xil madaniyat va jamiyatlarda odamlarni qiynoqqa solish, jazolash va qatl etishning mashhur va dahshatli usuli bo'lib kelgan. Ammo ba'zi usullar boshqalarga qaraganda ancha yomon bo'lgan. Ikkala qo'lli arra ko'pincha odamlarni o'rtadan vertikal ravishda kesish uchun qo'llangan. Jabrlanuvchilar ikkita ustun o'rtasiga vertikal ravishda osib qo'yiladi va ikkita jallod arraning ikki uchidan tortib, jabrlanuvchilarni ikkiga bo'lib tashlagan. Ushbu qiynoq paytida qurbonlarning ayrimlari tirik va ongli ravishda turishgan, hatto ularning ichki a'zolari chiqib ketgan bo'lsa-da. Hayvonlar yordamida jazolash. Biror kishining tana a'zolarini bosish yoki maydalash butun Yevropa va qisman Amerikadagi sud jarayoni paytida odatiy jazo bo'lgan. Odatda jabrlanuvchi eshik yoki taxta tagiga yotqizilgan va uning ustiga og'ir tosh va og'ir jismlar bostirilgan. Shuningdek, oyoqni urib ezuvchi, boshni maydalovchi vositalar ham bo'lgan. Ular asta-sekinlik bilan siqilib, biror bir tana qismini ezib tashlash uchun ishlatilgan. Biroq tarixdagi eng g'alati maydalash usullari Hindiston va Janubiy Osiyodan kelgan. Ko'pincha fillar aybdorlarni oyoqlari bilan to ular o'lgunigacha bosib o'tirishgan. Ba'zi bir hayvonlar esa og'irlikni kamaytirish yoki ko'paytirish uchun azoblash vaqtini uzaytirgan. Ba'zi holatlarda ayblanuvchi yetarli darajada qiynoqqa solingan bo'lsa, unga o'limni kechiktirish uchun imkon berilgan. Yog'och ot. Yog'och ot uchburchak shaklidagi uzun yog'och bo'lib, uning tepa qismiga mix va o'tkir uchli temir bo'laklari joylashtirilgan. Unda aybdorni o'tkazib, oyoqlariga tosh va og'ir jismlarni bog'lab azoblashgan. Bunday qiynoq usuli Amerika mustamlakasi davridan boshlanib, undan keyingi davrlarda ham davom etgan.
temir gul. Tashqi ko'rinishidan ochilgan gul va nok shakliga o'xshasa-da, aslida u qiynoqlarning dahshatli bezak vositasi bo'lgan. Uni ayblanuvchining goh og'ziga, goh orqasiga tiqishgan. Qurilmani ayblanuvchining og'ziga yoki orqasiga tiqib, qurilmaning pastki qismidagi tutqichini burash mumkin bo'lgan. Shunda barksimon temirlar ichki tomonga ochilgan va chidab bo'lmas darajadagi jarohat va og'riqlarga sabab bo'lgan. Azobli sanchqi. Qurilma ko'krak suyagi va jag'ning pastki qismiga qo'yilib, o'rtasida hayvon terisidan bo'lgan kamar bilan bo'yinga bog'langan. Ba'zida jabrlanuvchini shiftga osib qo'yishgan, ularni uxlashga yoki yerga yotishga yo'l qo'yishmagan. G'ildirakli qiynoq. Jabrlanuvchilar ulkan g'ildirakni o'rtasiga bog'langan va oyoq-qo'llari iloji boricha har tomonga tortib cho'zilgan. Keyin esa ularni kaltaklashib, qo'llari va oyoqlarini temir bolg'a yoki tosh bilan o'rib sindirishgan. Vahshiylik. Vlad III tarixdagi eng vahshiy rahbarlardan biri edi. 1456-yildan 1462-yilgacha Volchya, ya'ni hozirgi Ruminiyani boshqargan Vlad III shafqatsizligi bilan butun Yevropada taniqli obro'ga ega edi. Vlad son-sanoqsiz qurbonlarni qornidan yoki ko'kragidan teshib, yerga o'rnatilgan vertikal ustunga tashlab o'ldirgan. Ammo bu o'lishning dahshatli usuli bo'lsa-da, u yanada vahshiylik usullarini ishlab chiqqan. Uning uslubi yerga o'rnatilgan uchli ustunlarga qurbonlarni o'tirishga majbur qilgan. Jazolanuvchi ustunga o'tirib vafot etganidan so'ng uni o'sha yerda qoldirishgan va gravitatsiya jarayonida o'sha ustun jazolanuvchining og'zidan teshib chiqqan. Misbuqa. Misbuqa qadimgi buyuk qiynoq vositasi bo'lib, hammaga taniqli bo'lgan vahshiylik cholg'u asbobi hamdir. Qurbonlarni yalang'och holda ichi bo'sh bo'lgan misbuqaning ichiga joylashtirishgan. Aksariyat hollarda asrlarning tillari bo'sh buqa haykaliga qo'yilishdan oldin o'tkir metal uskuna bilan kesib tashlangan. Shundan keyin azob beruvchilar buqaning ostiga olov yoqib, ichidagi odamni tiriklayin kuydirishgan. Asta-sekin olovni ko'targanga qaramay, buqa ichidagi qichqiriqlar tashqariga eshitilmagan, chunki qalin mis ovozni to'sib qo'ygan. Faqatgina buqa og'zi ochilganda buqaning ichida kuyayotgan odamning tutuni chiqqan. Bir qator mis naychalar buqaning old tomoniga joylashgan bo'lib, ular qurbonlarning tilsiz qichqirig'ini chiqargan va shu sababdan ham uni vahshiylik cholg'u asbobi ham deb atashgan.